Mamlakatimiz tarixida yuzlab buyuk siymolar yashab o'tgan. Ularning ko'pchiligi nafaqat O'zbekistonimiz, balki jahon tarixida ham munosib joy egallashgan. Shu kabi ulug' tarixiy shaxslarimizdan biri Amir Temurdir. Ushbu videomiz orqali buyuk siymolar rukni ostida sohibqiron Amir Temur haqida suhbat yuritamiz. Amir Temur dunyo tarixida nom qoldirgan buyuk sarkarda va davlat arbobi. Temuriylar sulolasining asoschisi. U tomonidan asos solingan sulola tarixdagi eng uzoq hukmdorlik qilgan sulolalardan biridir. Amir Temur 1336-yili 9-aprelda Kesh, hozirgi Shahrisabz yaqinidagi Xo'ja Ilg'or qishlog'ida tavallud topgan. Temurning yoshligi Keshda o'tadi. Zehni o'tkirligi, tirishqoqligi bilan tengqurlardan alohida ajralib turgan. Ayniqsa u harbiy mashg'ulotlarga alohida ahamiyat qaratib, yoshlik chog'laridanoq chavandozlik, ovchilik, kamondan o'q uzish, qilichbozlik kabi jang sirlarini puxta o'rgangan. Temur shu asnoda mohir chavandoz va dovyurak bahodir bo'lib voyaga yetgan. Temurning otasi Amir Tarag'ay bo'lib, Barlos urug'ining obro'li oqsoqollaridan biri bo'lgan. Chig'atoy ulusi xonlari tomonidan har yili o'tkaziladigan el-yurt beklarining qurultoyiga Amir Tarag'ayning muntazam chaqirilishi uning obro'li shaxs bo'lganligidan dalolat. Temurning onasi Takina xotin ismli ayol bo'lib, buxorolik din peshvolarining birining qizi bo'lgan. Temurning rafiqalari Turmush og'a, Uljoy Turkon og'a, So'rangmulk xonimlardir. Ma'lumotlarga ko'ra Amir Temurning yana bir nechta xotinlari bo'lgan. Temurning farzandlari esa 4 nafar o'g'il va 4 nafar qizdan iborat bo'lgan. Temurning shaxsiyatiga u bilan zamondosh bo'lgan tarixchi va adabiyotshunoslar shunday deb ta'rif beradi. Temur tabiatan og'ir bosiq, teran fikrli, teng dunyo qarashli, irodali, rostgo'y va adolatparvar shaxs bo'lgan. Ziyrakli va irodali, sadoqatli insonlarni ardoqlagan. Atrofdagilar orasidan samimiyatli va sadoqatli kishilarni tez ajrata bilgan. Balki Temur shu kabi fazilatlari bilan umrining so'ngiga qadar unga sodiq bo'lgan do'stlarini atrofida to'plagandir. U o'zining sadoqatli do'stlari bilan bolalik, maktab chog'lari va o'sbirinlik davrlarini ham birga o'tkazishgan. Do'stlari bilan to'planishib, harbiy mashg'ulotlar o'tkazishib, musobaqalarda ishtirok etishgan. Balog'atga yetgach, harbiy bo'linmaga navkar bo'lib yollangan. Keyinchalik o'zlari Temur qo'mondonligidagi harbiy bo'linmani tashkil qilishgan. O'sha davrlarda Movarounnahr va uning atrofidagi hududlar Mo'g'ul xonlari qo'l ostida edi. Mo'g'ullar davlatchiligi ancha zaiflashib, siyosiy parokandalikka yuz tuta boshlagandi. Bekliklar o'rtasida doimiy nizolar chiqib turgan, mahalliy xalq Mo'g'ullarga muntazam qarshi qo'zg'olon ko'tarib turardi. Xuddi shu jabhada Amir Temur o'z lashkari bilan katta sahnaga chiqib, Movarounnahdagi Mo'g'ullar ta'sirini mustahkamlash uchun Movarounnahrga yurish qilgan Mo'g'uliston hukmdori Tug'luq Temur va uning o'g'li Ilyos Xo'jaga qarshi bir necha bor urush qilib, ularni mag'lubiyatga uchratadi va Mo'g'ullarni butun Movarounnahr hududidan quvib chiqaradi. Movarounnahdagi barcha tarqoq bekliklarni birlashtirib, 1370-yili Movarounnahr taxtiga o'tiradi. Taxtga o'tirgach, bir vaqtlar Chig'atoy ulusiga tegishli bo'lgan yerlarga egalik qilib, Toshkent, Farg'ona vodiysi, Xorazm va Xorasonni hukmronligi ostiga kiritib, kuchli markazlashgan Movarounnahr davlatini barpo etadi. Samarqand shahrini o'z davlatining poytaxti qilib belgilaydi. Amir Temur mamlakat mustahkamligini ta'minlash uchun dastlab isyonchi beklar va ichki nizolarga barham beradi. So'ngra unga bir necha bor xiyonat qilgan va adovatda bo'lib kelayotgan qaynog'asi Amir Husaynga qarshi qo'shin tortadi.
1370-yilning 10-aprelida Balxda Amir Husayn taslim etilib, Balx Timur saltanatiga qo'shib olinadi. Shu yili Chig'atoy ulusi beklari va amirlari qurultoy chaqirib, qurultoy an'analariga ko'ra Chingiziylardan bo'lgan Suyg'ur G'amishxonni mamlakat hukmdori etib tayinlaydi. Amalda esa hokimiyatni Amir Temur boshqaradi. G'arb tarixshunoslari Amir Temurni bosqinchilikda ayblashadi. Ammo Amir Temur o'z yurishlarini barchasini o'z davlatining xavfsizligini ta'minlash maqsadida uning davlatiga xavf solib turgan va tajovuz uyushtirgan davlatlarga yurish qilib, ularni o'z davlatiga qo'shib olgan. Mavlonaxirga shimoldan Oq O'rda, sharqdan Mo'g'ullar talon-torojlik hujumlarini uyushtirib turardi. Amir Temur bunga chek qo'yish, xalqni ularning zulmidan himoya qilish maqsadida dastlab Oq O'rdaga, keyin Mo'g'ulistonga yurish qilib, ularni mag'lub etadi. Amir Temur o'z davlati sarhadlarini yanada kengaytirish maqsadida 3 ta katta 3 yillik, 5 yillik, 7 yillik yurishlarni amalga oshiradi. Bu yurishlar tufayli u Xorason, Eron, Ozarbayjon, Kavkaz yerlari, Gurjiston, Iroq, Suriya, Kichik Osiyo va Shimoliy Hind yerlarini ishg'ol qiladi. Amir Temurning boshqa yurishlarda ekanligidan foydalanib, Oltin O'rda xoni To'xtamishxon Mavarounnahrga bir necha bor talon-torojlik hujumlarini uyushtiradi. To'xtamishxon aslida Amir Temurning ko'magi bilan Oltin O'rda taxtiga chiqqan edi. Amir Temur To'xtamishxonning bu xiyonatini jazolash uchun 1389 va 1395-yillar oralig'ida Oltin O'rdaga 3 marotaba yurish qilib, oxir-oqibat 1395-yili Shimoliy Kavkazdagi Terek daryosi bo'yida To'xtamishxonga qaqshatqich zarba beradi va uning qo'shinini tor-mor etadi. Rus yozuvchisi Yakubovskiy Temurning To'xtamishxon ustidagi g'alabasi nafaqat Markaziy Osiyo, balki Sharqiy Yevropa va rus knyazliklarining birlash uchun ham ijobiy natija bo'ldi deb yozadi. Zero Oltin O'rda Sharqiy Yevropa va Moskva istilosi arafasida turgan edi. Temur esa Oltin O'rdaga tiklanmas zarba beradi. Amir Temur 1399-1404-yillarda harbiy yurish qilib, Shomning, ya'ni hozirgi Suriyaning Damashq, Halab, Homs kabi shaharlarini, Iroqning Ubuliston o'lkasi va Bag'dod shahrini hamda Janubiy Turkiya hududlarini qo'lga kiritadi. Bu esa o'sha vaqtlarda dunyoning eng qudratli davlatlaridan biri bo'lgan Usmonli turklar davlati bilan o'rtada adovat kelib chiqishiga sabab bo'ladi. G'arbliklar Usmoniylar va Temurni bir-biriga gijgijlab, o'rtada urush olovini yoqishga harakat qilardi. Amir Temur Usmoniylar bilan urush qilishni reja qilmagan. Ammo Temur qo'l ostidagi bir nechta xoinlar jazodan qutulish maqsadida Usmoniylar saroyidan panoh topadi. Temur Usmoniylar sultoni Boyaziddan ularni qaytarishni so'raydi. Usmoniylar sultoni qochoqlarni qaytarishni rad qilishi Temurni qattiq g'azablantiradi. Natijada o'rtada urush bo'lishiga olib keladi. 1404-yili Anqara shahri yaqinida ikki buyuk islom lashkarlari to'qnash kelishadi. Amir Temur o'zining puxta rejalashtirilgan harbiy taktikasi bilan Usmoniylarga qaqshatqich zarba berib, ularni tor-mor keltiradi. Boyazidning o'zini esa asir olib zindonga tashlattiradi. Amir Temur Usmoniylar davlatini qulatishni rejalashtirmagan. Chunki g'arb davlatlarini sharqliklarga tajovuzkor niyatda ekanligini yaxshi tushunib turgan edi. Shu sababli Amir Temur Usmoniylarni taslim qilsa-da, ularning hududini bosib olmaydi. Boyazidning o'g'lini Usmoniylar taxtiga o'tkazib, o'zi Samarqandga qaytadi. Usmoniy turklar Temur tomonidan mag'lub qilinishi Yevropani katta xavfdan ozod qildi. Konstantinopol fathini 50 yilga kechiktirib yubordi. Islom olimlari Usmoniylar va Amir Temur o'rtasidagi urushni katta xatolik deb baholashadi. Ularning fikriga ko'ra, ushbu urush oqibati tufayli Yevropa Usmoniylar tomonidan egallanmasdan qolindi.
Timur uchun esa o'sha vaqtlarda ham musulmonlarga tajovuzkorlik qilib kelgan Xitoyni taslim qilish armon bo'lib qolgan. 1404-yilning noyabrida Amir Temur xitoyliklarning musulmonlarga qilayotgan xunrezliklariga, musulmonlarga nisbatan ochiqdan-ochiq haqoratlariga chek qo'yish maqsadida o'z qo'shini bilan birgalikda xitoylik butparastlarni taslim etmaguncha tinchimasliklarini aytib, ont ichishadi va 200 ming lashkar bilan Xitoyga qarshi yurishga otlanadi. Ammo 1405-yilning 18-fevralida O'trorda, hozirgi Shimkent shahrida Amir Temurning kasallanib vafot etishi tufayli Xitoyga yurish amalga oshmasdan qoladi. Temurning jasadi Samarqandga olib kelinib, Go'ra Amir maqbarasida dafn qilinadi. Amir Temur tirikligidayoq o'z saltanatini 4 o'g'liga bo'lib berishni vasiyat qilib qoldirgan. Temurning vafotidan keyin uning davlati parchalanib, ichki nizolar, o'zaro kelishmovchiliklar va adovat botqog'iga botib, Temur davridagidek qudratini qayta sira tiklay olmaydi. Temurning avlodlaridan bo'lgan Zahiriddin Muhammad Boburgina Hindistonga yurish qilib, Hindistonda kuchli markazlashgan davlatga asos soladi va Temuriylar sulolasi davlatchiligini davom ettiradi. Boburiylar sulolasi Hindistonda 1858-yilga qadar hukmronlik qilishgan. Amir Temur chegaralari Xitoydan Qora dengizga qadar, Orol dengizi bo'ylaridan Fors qo'ltig'iga qadar cho'zilgan hududlarni o'z ichiga olgan katta saltanatga asos solib ketgan edi. Amir Temur nafaqat davlat rahbari, balki u ilm-fan, bunyodkorlik, hunarmandchilik, qonunchilik sohalarining ham yetuk homiysi edi. Uning sa'y-harakatlari bilan Temuriylar davlatidagi ko'plab shaharlarda maqbaralar, masjidlar, saroylar va ko'rkam binolar bunyod etilgan. Qaysi yurtda ilm-fan olimlarini uchratsa, ularga o'zi homiylik qilgan. Temurga zamondosh bo'lgan tarixchilarning yozishicha, uning o'zi ham kuchli ilm sohibi bo'lib, tarix, falakiyot, tilshunoslik, riyozat ilmlarini yoshligidanoq puxta o'zlashtirgan. Mamlakatimiz mustaqillikka erishgach, Temurning tariximizdagi tutgan o'rni munosib baholanib kelinmoqda. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning tashabbusi bilan Toshkent, Samarqand, Shahrisabz va yana bir nechta yurtimiz hududida joylashgan shaharlarda Amir Temurning haykallari o'rnatildi. Amir Temur nomini abadiylashtirish maqsadida mamlakatimizdagi ko'plab shaharlardagi ko'chalarga, maydonlarga, xo'jaliklarga, maktab va teatrlarga uning nomi berildi. Toshkent shahrida Temuriylar tarixi muzeyi barpo etildi. Milliy valyutamiz so'mning 500 talik kupyuralarida va 100 so'mlik tanga pullarida ulug' bobo kalonimizning surati tasvirlangan. 1996-yili mamlakatimizda Amir Temur yili deb e'lon qilindi. Shu yili Amir Temur tavalludining 660 yilligi dunyo bo'yicha keng nishonlanib, Amir Temur ordeni ta'sis etildi. Temurning hayotiga bag'ishlanib filmlar suratga olindi. Amir Temur tomonidan amalga oshirilgan ko'plab ishlar tariximizda beqiyos o'rin tutadi va ardoqlanib kelinadi. Amir Temurning o'zbek davlatchiligi tarixiga qo'shgan hissasi xalqimiz tomonidan e'zozlanadi va uning nomi hurmat bilan yodga olinadi.